Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum ve rahmetullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Hurmatli musulmon birodarlar, Alloh taolodan rozi bo'lsin. Bugungi meni mavzuyim. Agar siz uyingizdan sehr topib olgan bo'lsangiz, o'sha sehrdan qanday qutulish uslubini va yo'llarini sizlarga o'rgataman. Musulmon birodarlar, hozirgi kunda juda ham sehrgarlar ko'paygan. Kimler qabristonga borib sehrda ko'mib keladi, kimler uylarga, kimler qumlarga, kimler alovlarga, subhanalloh, hatto eslaringdan chiqmasin, shunaqa sehrgarlar borki, ana shu gap bilan sizni sehrlab qo'yadi. Avuzu billah, undaqa kofirlardan Alloh taoloning o'zi bizni uzoq qilsin. Ana endi masalarga maqsadga o'tsak. Musulmonlar, agar siz uyingizdan topib oldingizmi, sehr qanday qog'ozda bo'lishi mumkin? Buni o'sha qog'ozni ichida bo'lishi mumkin. Uni ichida soch bo'lishi mumkin, tirnoq bo'lishi mumkin, yo iplar bo'lishi mumkin. Ana shunday. Bir xillar darro o'tishadi. Oyijon, mana bunaqa topib oldik deb. Subhanalloh, agar topib oldingizmi, ehtiyot bo'linglar, farzandlaringizga aytinglar. Darro o'tishmasin. Subhanalloh, chunki buni jinlar qo'rg'laydi. Juda ham xatarli narsa. Subhanalloh. Agar topib oldingizmi, qo'lingizga perchatka oling. Perchatkani kiyib, bironta domlani chaqirmang. Sizlarga oson yo'lni aytaman. Suratul Fotiha o'qishni bilasizmi? Alhamdulillah. Oyatul Kursini o'qishni bilasizmi? Alhamdulillah. Sizga domla yo ishon kerak emas. Va Suratul Kafirunda, Suratul Ikhlos, Suratul Nas Suratul Alaq, mana shu 4 ta kichkina oyatlarni, suralarni o'qishni bildingizmi? Siz bo'ldi, sizga mana shu kifoya. Ana endi qanday qutulish yo'li? Suv olib kelasizlar, kosaga suv. Kosaga suv olib kelgandan keyin sizga qo'llaringni tiqib, panjani Auzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim deb Suratul Fotihani o'qiysiz. Oyatul Kursini o'qiysiz va subhanalloh men aytgancha 4 ta kichkina suralarni o'qib suvga nima qilasiz, dam solasiz. O'qib bo'lganingizdan keyin sizga mana shu topib olgan sehrni ham bor. Buni ham ochishda iloji bo'lsa Suratul Fotihani, auzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim, alhamdulillahi robbil alamin deb o'qib olib har bir ochganlaringda Oyatul Kursini ham o'qib ochasizlar. Chunki bu sehrdan qutulish yo'li. Agar ochganlaringda ichidan soch chiqishi mumkin. Ichidagi sochni tashlaysizlar, tirnoqni tashlaysizlar, mumkin iplar ham baylangan bo'ladi. Mana iplar ham baylangan bo'lishi mumkin. Shu iplarni ham ochinglar. O'qib ochib tashlaysizlar suvni ichiga. Oyatul Kursini o'qib. Keyin mana shu ko'rib turganlaringda mana shu ichida oyatlar yozilgan bo'ladi. Mana shunaqa mana shular alomatlar borku, bular hammasi jinlarni bergan bir darslari. Qanaqa raqamlar qo'yadi, qanaqa bundaqa to'r burchak, bu hammasi sehrni alomatlari. Mana shuni olasizlar, mana shu kosani ichiga tiqasizlar. Iloj bo'lsa Oyatul Kursini o'qinglar. Mana shu topib olgan qog'ozlaringda hammasini mana tiqib shuni aytib mana. Mashina mana. Ketadi. Subhanalloh, buni olib qo'yasizlar. Qurigandan keyin buni yana boshqa yo'li bor, yondirib tashlash kerak. Subhanalloh. Mana shunday musulmon birodalar, men sizlarga oson yo'lini o'rgatdim. Agar kim uydan topib olsa, mana shunday qilsalaring tulasizlar bi iznillah. Kim payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, hadislarda agar qaysi uyda Suratul Baqara, Baqara surasi o'qilsa, u uyga jinlar, shaytonlar kirmaydi deb. Harakat qilinglarki, uylaringda har kun
Suratul Baqarani o'qinglar. Kimsaga sehr qilgan bo'lsa, yo uyga jin va shaytonlar kirmaydi. Mana shu subhanalloh. Ana o'shaning uchun musulmon birodarlar bilmagan musulmonlarga tarqatinglar. Inshaalloh ajr olasizlar. Keyin men yana bir narsani aytib o'tmoqchimanki, menga aytib o'tishdiki, biz rodnoma osib yuramiz, yo tumorlarimiz bor deb. O'sha tumorlaringni ochinglar. Menga jo'natinglar. Ko'p domlalar sizlarni sehrlab qo'ygan bo'ladi. Bir xillar bog'lanib qoladi o'sha tumorga. Qo'ltig'im tagiga olib yurishadi. Bir kuni o'sha tumor uyda qolib ketsa, garang bo'lib qoladi. Chunki sehrlangan bo'lasizlar. O'shani ochinglar. Rodnoma. Bizga rodnoma, bizga tumor, bizga bo'rini tishi, bo'rini farji yordam bermaydi. Auzu billah, bu hammasi shirk. Kim sizlarga mana shunday qilib bergan bo'lsa, o'sha domlani aytib qo'yay. Sizlarni sehrlangan bo'ladi. Yana menga aytishdiki, O'zbekistonda Surxondaryoda uzunda shunaqa bir folbin bor ekan. Subhanalloh, auzu billah. Qanday? Qaysi odamni ishi yurishmasa yoniga kelarkan, ay domla, meni ishim yurishmayapti derkan. Keyin u qanday aldarkan, subhanalloh, siz duo yutgansiz derkan. Duo, duo. Ya'ni odam duoni ham yutadi. Bu degani siz sehrlangansiz deydi. U odamni majburlab qustirar ekan. Qo'lingizni tiqing, qo'lingizni tiqing, u majburlab qusar ekan. Keyin qabiga qaraganda mana shu qog'ozi mayda qini ichiga tirnoq ham bor ekan, sochan bo'lar ekan. Qustirib-qustirib boshini chalg'itib, ana shu tag'orani ichiga tashlar ekan mana shunday qilib. Subhanalloh, uni qaranglar. U odam qadam biladi. Qusgan odam shokda bo'ladi. Ana sizdan chiqdi. Mana men sizga aytdim-ku, siz duo yutgansiz, siz sehrlangansiz. U o'zi shunday qilar ekan, keyin ichini ochar ekan, mana ichidan tirnoq chiqdi, mana soch chiqdi deb mana shunday qilib odamlarni aldar ekan. Agar o'sha meni o'sha folding ko'radigan bo'lsa, o'sha afiris ko'radigan bo'lsa, Allohdan qo'rqinsan. Allohdan qo'rqin. Ko'p musulmonlarga zulm qilmagin. Mana shunday qilib subhanalloh kino odamlardan qo'ydi pulini olar ekan, subhanalloh, bitta qo'ydi pulini olib kelasiz, yana bitta qo'ydi olib kelasizlar ekan. Subhanalloh, bizda xalqimiz sodda. Har bitta domla sizlarga nima desa ishonmanglar. Sehrgarga borasizlar, yana sizlar subhanalloh ko'zimizni ochaylik. Sodda bo'lmanglar. Men bu yerda sizlarga g'ibat qilmadim. Menga shunaqa murojaatlar tushganda subhanalloh ehtiyot bo'linglar. Ana shunday musulmon birodarlar, bizga Alloh aql bergan olim insonlarni yoniga borib o'qitiringlar. Kim sehrlangan bo'lsa, kimni ishi yurishmadimi, avval sizlar namoz o'qiysizlarmi, o'qimaysizlarmi? Ko'p odamlar ishimiz yurishmaydi deydi, lekin bunga hammasi ko'pi namoz o'qimaymiz deydi. Namoz o'qinglar. Namoz bizda hamma yo'limizni ochadi. Jannatni yo'lini ham ochadi. Ishlaringni ham. Subhanalloh, namoz jannat kaliti. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Doim mavzularimiz davomli bo'lsin. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.